integral mavzusiga to'xtalamiz. Mana bu belgini hamma biladi. Bilmaganlar ham bilib qo'ysin. Mana shu jingalak chiziq integral ma'nosiga keladi. Bu yerda jingalak chizig'imiz tepasida va pastida ikkita son turibdi, 2 va 1. Va mana bu yerda qavs ichida bitta ifoda berilgan. Mana shu jingalak chiziqni tekis chiziqqa aylantirish uchun integral olishimiz kerak. Integral olishda ahamiyat beradigan birinchi narsamiz mana bu ichidagi harflar va darajalar. Bu xuddi qat-qat somsaga o'xshaydi. Mana bu masalan 4 qavatli somsa. 4 qavatli somsani yana ham shirin chiqishi, semiz bo'lishi uchun yana bir qavat tepa qilamiz. Ya'ni x4 ni plus 1 qilib qo'yamiz. Bir qavat qo'shdik. Endi ustiga xuddi somsani ustiga sedana bosganimizdek, mahrajiga mana shu qismni o'zini yozib qo'yamiz. Bu esdan chiqmasligi kerak. Mana shu ikkita ifoda. Minus. Endi mana bu yerdagi 4 qorovuli mana buni. Bunga e'tibor bermaymiz. Faqatgina harf va harfning darajasiga qaraymiz. 4 ni o'zini yozdim, qorovul bu turaversin. X ni yozdim, kasr chizig'i chizib tepaga va bu 3 qavatli somsa. Buni yana bir qavat semirtiramiz. 3 plus 1 bo'ldi. Endi xuddi boya aytgandek sedana bosishda mana buni yana 3 plus 1 deb mahrajiga yozib qo'yaman. Plus, endi mana bu plusni yozdim. Bu 5imiz ham qorovul turibdi. Bu yerda harf x, buni darajasida esa 1 bor. Endi xuddi shu amalni yana bir marta bajaramiz. Bir qavatli somsani 2 qavatli somsaga aylantiramiz. 1 plus 1 va yana mahrajiga 1 plus 1 yozib qo'yamiz. Endi mana bu jingalak chizig'imiz tekisga aylandi. Mana bu yerda 2 va 1 bo'ladi. Davom etamiz. Mana bu qanday bo'ladi? X ni 5i bo'lingan 5 minus 4 ko'paytirilgan x ni 4i bo'lingan 4 plus 5 ko'paytirilgan x ni kvadrati, chunki 2 bo'ldi, bo'lingan 2. 2 va 1. Endi mana bular ko'paytirish bo'lgani uchun qisqarib ketadi. Bir-birini olib ketadigan sonlar. Qoldi bizda x ni 5 bo'lingan 5, ayrilgan x ni 4 bo'lingan 1. Yozmasak ham bo'lardi. Plus 5x kvadrat taqsim 2. Endi mana bu 2 va 1 ni nima qilish kerakligini keyingi videoda ko'rsataman.